Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, ikkita tuxum kachalaymiz va bitta oltitalaymiz. Inshaalloh, доставка jarayonlari. Bular подушка lar tekinga qo'shib beriladi. Stulimizda kreslar bor. Stulga o'tirganingizda rezina cho'kmaydi. Asosiy xuddi shu kreslar ushlaydi. Bularimizga 5 yil garantiya beramiz, плюс 3 yillik servis xizmati bepul. Issig'ida qolib ketsa ham rezinalar erib, sasib chiqarmaydi. Mahsulotlarimizga garantiya berganimiz uchun barcha mahsulotlarimiz tabiiy nur brend asosida chiqadi. Yetkazib berish esa O'zbekiston bo'yicha bepul. Oynalarimiz eng full variantda кальянный oyna bo'ladi. Коричневый rangimiz 4 talik, 6 talik, 8 talik, 10 ta, 12 ta istaganingizdan tayyorlab beraveramiz. Oynalar eng full variantda кальянный oyna bo'ladi. Chetlari o'ldirilgan, stol tagida qo'shimcha stoli bor. Bunimiz Xitoy серия, 5 yilga garantiya beramiz. 3 yillik servis xizmati bepul. Issig'ida qolib ketsa ham rezinalar erib, sasib chiqarmaydi. Qishda sovug'ida ham rezinalar 100% ajrab ketmaydi. To'qilishiga e'tibor berasiz. Misol uchun, mana shu joy pichoqda qirilib ketadigan bo'lsa, kres-kres qilingan, ya'ni titilib ketmaydi, 100% garantiya beramiz. Tagida подушка ni tekinga beramiz, aynan sizlar uchun, tabiiy nur mijozlar uchun. Mahsulotlarimizga garantiya berganimiz uchun tabiiy nur brendida chiqadi. O'tiradigan stulimizda tagida ham kreslari bor, ya'ni stulga o'tirganingizda, shu joyga o'tirganingizda rezina cho'kib ketmaydi. Asosiy xuddi mana shu kreslar ushlaydi. Temirlarga ham краска sepganmiz, yomg'irda qolib ketsa ham 100% zangi chiqmaydi. Stolimizda ham 100% garantiya beriladi. Bizda tuxum kachaliklarimiz ham bor. Bular tagida to'shagi, yonida bolishchasi, orqada ham bolishlari bonusga tekin qo'shib beramiz. Краска lar Turkiyaning порошковый краска li. Ko'pchilikdek 200 kilo 150 ga garantiya bersa, biz 400 kilo yukni 100% ko'taraveradi. 100% mahsulotlarimizga garantiya beriladi. Bularda ham rezinalari Xitoy серия bo'ladi. 5 yilga garantiya beriladi.